Barchaga salom. Sizlar bilan Futbol olami kanali. Kanalimiz futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni aytishda davom etadi. Qonunda boshladik. Mana bir necha yillardan beri ikki buyuk futbolchidan qay biri kuchli degan savol hammani qiziqtirib kelmoqda. Gol 24 nashr mashhur darvozabonlardan qaysi futbolchining zarbasi ular uchun noqulayligini bilish maqsadida kichik bir so'rovnoma o'tkazdi. Sayyoramizning eng mashhur 7 darvozaboni so'rovnomada ishtirok etdilar. Buffon: men Messi va Ronaldoga qarshi maydonga tushganman. Messi asosan texnikaga tayangan holda zarbalar yo'llaydi. Uning zarbalarini reaksiyasi kuchli bo'lgan darvozabonlar qaytarish imkoniga ega. Ronaldo esa asosan kuchga tayanadi va shu sabab zarbalar trajektoriyasini aniqlash juda mushkul. U yo'llagan ssenariy istalgan soniyada o'z yo'nalishini o'zgartiradi. Menga qarshi o'ynaganlar ichida unga o'xshashini ko'rmaganman. David De Xea: to'g'risi menga bu savolni juda ko'p berishadi va doim bir xil javob beraman. Ronaldo boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Messi jamoaviy o'yinchi, u boshlagan hujumlar ko'pincha gol bilan yakunlanadi, ammo zarbalar borasida Ronaldo biroz undan ustunroq. U ikkala oyoqda ham bosh bilan ham o'ynay oladi. Bunday futbolchi istalgan darvozabon uchun eng noqulay raqib bo'lsa ajab emas. Iker Casillas: men Ronaldo bilan birga o'ynaganman, Messi bilan esa yo'q. Leo menga istagancha gol urgan, Ronaldo esa mashg'ulotlarda ham bunday qila olmas edi. Men hozir Real Madridda emasman, shunday ekan bemalol ayta olaman, Messining zarbalari biroz xavfliroq. Manuel Noyer: o'ylashimcha ikkisi ham o'ziga so'radan kelgan. Ularning maydonda ko'rsatayotgan o'yinlariga qarang, boshqacha bo'lishi mumkin emas. Zarbalarga keladigan bo'lsak, menimcha ikkisi ham bir xil darajada. Futbolda qaytarib bo'lmas zarbalar bo'lmaydi deb hisoblayman. Shunday ekan, ikkalasi ham men uchun bir xil darajadagi futbolchilar. Tibo Kurtua: o'ylashimcha Messining zarbalari xavfliroq. To'g'ri, Ronaldoning zarbalari ham ko'plab muammolar tug'diradi, ammo Messining nima qilmoqchi ekanligini oldindan bilib bo'lmaydi. Menimcha bu darvozabonlar uchun eng noqulay. Peter Chex: men ko'plab ajoyib futbolchilar bilan birgalikda o'ynaganman. Fenomenlarga qarshi esa maydonda faqat raqib sifatida to'qnash kelganman. Men Ronaldoning ko'plab zarbalarini bartaraf eta olganman, lekin Messi haqida bunday deya olmayman. Edwin Van Der Sar: mening fikrimcha Ronaldoning zarbalari xavfliroq. Mening sobiq jamoadoshim bo'lgani uchun uni tanlamadim. Bilasizmi, u kabi yer sharda faqatgina Roberto Carlos zarba bera olar edi. Boshqa hech kim ularning darajasi emas. Messi asosan tezkor yorib kirishlarga va yaqin masofadan aniq zarba berishga intiladi. Ronaldo esa istalgan nuqtadan gol ura oladi. Zarba kuchi va tezligidagi farq ham Ronaldoning foydasiga ekanligi so'zimga isbot bo'la oladi. Shu o'rinda ushbu kichik so'rovnomani futbol mutaxassislaridan birining ular haqida aytgan gaplari bilan yakunlasak, adolatli bo'ladi. Ularga qarar ekanman, yuragim ezildi. Nega deysizmi? Sababi, ulardan so'ng futbol biroz zerikarliroq ko'rinish oladi. Zamonaviy futbolni hozirda robotga aylangan futbolchilar o'ynashmoqda. Shu ikki yigitgina ulardan san'atkorlardek ajralib turishibdi. Ularni yoshartirishning iloji yo'q. Shunday ekan, ular ishtirokidagi o'yinlarni ko'rib zavqlanib olaylik. Bunday futbolchilar hali beri katta arenalarga qaytmaydi, Jose Mourinho. Madridning Real klubi MU a'zosi Pol Pogbani asosiy transfer maqsadiga aylantirdi. Bu haqda AS nashri yozmoqda. Nashrga ko'ra, Pogbaga Zinedine Zidane'ning o'zi jiddiy qiziqyapti va fransiyalik mutaxassis yozda fransiyalik futbolchini sotib olishga asosiy e'tiborni qaratmoqchi. Qirollik klubi Pogba uchun 145 million euro to'lashga tayyorlik haqida xabarlar tarqalgandi. Bundan tashqari, futbolchining o'zi ham Madridga ko'chib o'tishga qarshi emas. U MU bilan shartnomasini uzaytirishdan bosh tortdi. Barcelona yozda transferlardan katta summa ishlab olishi mumkin. ESPN nashri xabariga ko'ra, kataloniyaliklar 3 futbolchisini sotishmoqchi: Samuel Umtiti, Ivan Rakitic yoki Filippo Coutinho. Shu orqali jamoa transferlardan 300 million euro ishlab olishni rejalashtirgan. Tushgan pullarga esa Ajaxdan Matthijs de Ligt va Eintrachtdan Luka Jovicni sotib olishmoqchi. Milan murabbiysi Gennaro Gattuso Roman boshqarishi mumkin deya yozmoqda Lego. Manbaning xabar qilishicha, Bo'rlarning texnik direktori Francesco Totti Gattuso'ni Romaga olib kelishni istamoqda. Ammo Gattuso Romani qachonki Milandan bo'shatilgan taqdirdagina boshqarish mumkinligini aytgan. Braziliyalik futbol afsonasi Pele PSG hujumchisi Kylian Mbappe haqida fikr bildirdi. O'ylashimcha, Mbappe PSG'dan ketishi shart emas. U shunchaki o'ynashda davom etishi va eng yaxshi bo'lishga intilishi kerak. Masalan, men Santosni tark etmadim, ammo eng yaxshi futbolchi bo'ldim, deydi Pele. Real klub xumaychisi Rafael Varan PSG'ga o'tishi mumkin. AS nashriga ko'ra, Parij klubi rahbariyati 34 yosh xumaychi Tiago Silva'ning o'rniga Varanni olib kelmoqchi.
MU Atletico yarim himoyachisi Saul Nigasga da'vogar. Bu haqda ESPN nashri xabar berdi. Manbaning xabariga ko'ra, ingliz klubi yozda Saulni sotib olishga urinib ko'rmoqchi. 24 yoshli futbolchi MU tarkibida PSG'ga o'tishga yaqin turgan Ander Herrera'ning o'rnini egallashi mumkin. Ta'kidlash kerakki, Saulga Manchester City va Barcelona ham qiziqyapti. Atletico ham futbolchisini sotishga tayyor, faqat uning narxi 150 million eurodan kam emas. Real yarim himoyachisi Federico Valverde faoliyatini Italiya chempionatida davom ettirishi mumkin. Corriere dello Sport xabariga ko'ra, 20 yoshli futbolchi Napolini qiziqtirib qolgan. Italiya klubi yozgi transferlar chog'ida Uruguaylik futbolchini o'z safiga qo'shmoqchi. Transfer summasi 18 million euroga baholanmoqda. Valverde Uruguayning Peñarol klubi tarbiyachisi hisoblanadi. 2016-yilda Realga o'tgan futbolchi o'tgan mavsumda Deportivo'da ijarada o'ynadi. Atletico hujumchisi Alvaro Morata Gironaga qarshi bo'lib o'tgan o'yinda jarohat oldi. Futbolchining tobiq qismi lat yegani aniq bo'ldi. Uning tiklanishi uchun qancha vaqt ketishi haqida xabarlar yo'q. Atletico 6 aprel kuni Camp Nou'da La Liga'ning 31 tur doirasida Barcelonaga qarshi maydonga tushadi. Atletico'ning boshqa hujumchisi Diego Costa ham Kataloniyaliklarga qarshi o'yin o'tkazib yuborishi mumkin. U so'ng qismidan olgan jarohati tufayli Gironaga qarshi kechagi o'yinda maydonga tushmadi. Vissel Kobe safida to'p surayotgan Barcelona tarbiyachisi sobiq jamoadoshi Leo Messi haqida gapirdi. Jamoa juda yaxshi o'yin ko'rsatmoqda va ular yetarlicha kuchli. Men har doim Messi boshqa darajadagi o'yinchi ekanligini aytib kelaman. Men uchun u futbol tarixidagi eng yaxshi o'yinchi, deydi Sergi Samper. Real bosh murabbiy Zinedin Zidan Valensiyaga uchralgan mag'lubiyatdan so'ng fikrlarini bildirib o'tdi. Havodagi kurashda bizga nimadir yetishmadi. Birinchi yarim soatda yaxshi o'ynadik, bizga ishonch yetishmadi. O'yinchilarimizni hech narsada ayblamayman. Ular harakat qilishdi, biz yaxshi jamoaga qarshi o'ynadik. Ammo mag'lubiyat har doim yoqimsiz. Raqib darvozasiga yaqin kelib zarba berish uddasidan chiqa olmadik. Jamoa oxirigacha kurashdi, deydi Zidan. Aleksandr Zinchenko kecha APLning 33 turida Kardivga qarshi bahsda jarohat oldi. Ukrainalik futbolchi o'yinning 17 daqiqasida amalga oshirgan harakatidan so'ng maydonga turib oldi. Shundan so'ng futbolchiga shifokorlar yordam ko'rsatildi. Katta ehtimol bilan Zinchenko oyoq mushaklarini jarohatlab olgan. Rasmiy ma'lumot tez orada klub tomonidan taqdim etiladi. Uning o'rniga o'yinni Kyle Walker davom ettirdi. PSG yarim himoyachisi Adrien Rabiot faoliyatini Real'da davom ettirishga yaqin. Ma'lumotlarga ko'ra, 24 yoshli xabibning Parij klubi bilan shartnomasi yozda yakuniga yetadi va u Real bilan shartnoma borasida kelishib olishga yaqin turibdi. Avvaliga futbolchi Barselonaga o'tish uchun PSG bilan yangi bitim imzolashdan bosh tortgan edi, ammo Rabiotning onasi Kataloniya klubidan qo'shimcha 5 million euro so'ragani tufayli ispan grand transferdan voz kechdi. Rabiot joriy mavsum PSG safida 20 uchrashuv o'tkazib, 2 ta gol urdi, 2 ta golli pas berdi. Real darvozaboni Keylor Navas Valensiyadan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng o'zining klubdagi holati haqida fikr bildirdi. Agar murabbiy ketishim kerakligini aytsa, shunday qilaman, ammo menda shartnoma bor. Hozircha kelajagim Realga bog'langan. Doimo murabbiyni men darvozaga turishim kerakligiga ishontirishga harakat qilaman. Shu yerda bo'lishni istayman, ammo ko'ramiz, nima bo'lar ekan. Mavsumni yaxshi yakunlab olishimiz kerak. Klub sharafi uchun kurashishimiz lozim. Hozir qiyin davr, bu mavsum kutganimizdek o'tmadi, ammo qabul qilishga majburmiz. Xatolarni to'g'rilab, keyingi munosib o'yin ko'rsatamiz. Ichki umid qilaman, deydi Navas. MU yozgi transfer oynash vaqtida tarkibda jiddiy o'zgarishlar amalga oshirishni rejalashtirmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, qizil-yashillarda bo'layotgan o'zgarishlar tufayli klubni birdaniga 6 futbolchi tark etishi mumkin. So'nggi bor 2015-yil jamoani Luis Van Gaal boshqarganda shuncha o'yinchi jamoani tark etgan edi. Klub 6 nafar futbolchini sotib, MU ustoz Ole Gunnar Solskjaerga jamoani kuchaytirish uchun katta byudjet ajratib bermoqchi. Ayni damda bu rejalarga Ander Herrera, Juan Mata va Alexis Sanchezning kelajagi noma'lumligi xalal bermoqda. 2,5 yilchen klub bilan shartnomasi yozda yakuniga yetadi va qizil-yashillar ular bilan yangi bitim borasida kelisha olmayapti. Sanchezga to'xtaladigan bo'lsak, MU uni sotib yubormoqchi, biroq futbolchining katta maoshi xaridorni qo'rqitib yuborishi mumkin. Juventus muxlislari jamoa haqidagi so'nggi yangilikdan xursand bo'lishlari aniq. Turinliklar hujumchisi Ronaldo jarohatidan qutuldi va Ajaxga qarshi Chempionlar Ligasi chorak finalining ilk uchrashuvida maydonga tushishga tayyor. Portugaliyalik yaxshi formada va davolanish muddatidan avval yakunladi. Ronaldo hatto Milanga qarshi bo'ladigan A seriyaning 31 tur uchrashuvida ham ishtirok etishga tayyor. Biroq turinliklar murabbiylar forma salomatligi bilan tavakkal qilmasa kerak. Bu bahs 6 aprel kuni o'tkaziladi. 34 yoshli Ronaldo Serbiyaga qarshi Euro 2020 saralash o'yinida jarohat olgan edi. Ajax hamda Juventus o'rtasidagi birinchi o'yin 10 aprel kuni Amsterdamda, javob uchrashuv 16 aprel kuni Turinda o'tkaziladi. Video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va albatta kanalimizga obuna bo'ling. So'ngra esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. E'tiboringiz uchun katta rahmat.